bazada ish qidirib yurgan paytimda tuman aholi bandligiga murojaat qildim. Ular menga bo'sh o'rin ish joylarini ko'rsatishdi. Magnat Asia matras sexi o'zimga yoqdi, ma'qul bo'ldi. Keyin kelib ish boshladim. Ishlaganimga 1,5 oy bo'ldi. Oyligim o'z vaqtida olamiz, oyliklarimiz yaxshi. Rahmat. Sharoitlarimiz ham yaxshi. Ishim o'zimga yoqadi. Bandligi ko'maklash markaziga o'z minnatdorligimni bildiraman. Magnat Asia korxonasi aholi bandligi ko'maklash markazi bilan har doim hamkorlikda ish olib boradi. Bo'sh ish o'rinlar borlik paytda biz xabardor beramiz. Ular bizga shu bo'sh yurgan yoshlarimizga, ayollarimizga taklif qilishadi. Hozir bizda 3 nafar xodimimiz aholi bandligi ko'maklash markazi bilan hamkorlikda ishga qabul qilindi. Hozirda ishlab kelishyapti. Shu bo'sh ish o'rinlarimiz bor. Yoshlarimizni, ayollarimizni shu Magnat Asia korxonamizga ishga taklif qilamiz.